Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli qarindoshlar. 12 noyabr Cumhuriyet günümüz hemmemiz üçün qutlug bo'lg'ay. Vatanni qo'g'dashni imoniy va vijdoniy burch deb tonigan, hayotini xalqining hur ozodligi uchun atab kurash qilish orqali ikki jumhuriyatni qurib chiqib, tariximizni nurlantirgan suyumli ajdodlarimizni samimiy duolarim bilan yod etaman. Cenab-ı Allah Teala'dan ularga rahmet, mağfiret ve yuqur mertebe tilash bilan birga, ularning irodasiga varislik qiladigan jangovar azimatlarni ko'plab chiqarib berishini tilayman. Jannatning yo'li vatandan o'tadi. İslam dinimizde vatanni qo'g'dash eng oldingi farzlarning biri. Chunki mustaqil vatan bo'lgandila qolgan farzlarni o'rindig'il bo'ladi. İslam kanunshunoslik prinsipida ma la yatimmul vacibu illa bihi fehuve vacibun. Yani farzni o'rindash uchun kerak bo'lgan narsa farzdir deydigan qoida bor. Barliq islom olimlari buningda birlikka kelgan. Bu xuddi namoz o'qish uchun tahorat elishning shart qilinganiga o'xshash. Qur'on Karimda jihadga buyurgan tunji oyat vatan sababli nozil bo'lgan. Uzina lillezina yuqataluna bi annahum zulimu ve innahum ala nasrihim laqadir ellezina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbunallah. Hujum qilinguchilarga zulmga uchraganlik uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Shaksizki Alloh ularga yordam berishga albatta qodirdir. Ular faqat Robbimiz Allohdir deganligi uchunla o'z yurtlaridan nohaq haydab chiqarilgan edi. Yani bu ayette muhacirlar özlerinin ana vatanini, öy joylarini ve mal mülkini tartib algan zalimlarga karşı urush qilishga buyurilgan. Yani Kur'an-ı Kerim'deki birinci ketim tushgan tunji cihat ayeti muşu. Vatanni suyish vijdandin. Kichik vaqtimizda vatanni suyish imondan degan so'zni hadis deb bilatdik. Keyincha hadisshunos olimlarning bu so'zni hadis emas, balki hikmatli so'zdir degan bayonini bilgandan keyin uningga qoyil bo'ldik. Chunki payg'ambar haqiqatga zid keladigan so'zni hargiz qilmaydi. Haqiqat shuki, vatanni suyish iymoni bor odamlarga xos emas, vijdoni bo'lgan har qanday odam o'z vatanini suydi. Chunki vijdon shuni talab qildi, yaxshilikqa yaxshilik qaytarishni tabiiy zurriyat deb biladi. Vatanni suyish vijdonliqlarning xislati. Payg'ambarlar barliq go'zal xislatlarda insoniyatga o'lgu bo'lgandek, vijdoniy xislatlarda va vatanni suyishdimi eng vafodor ulgulik zotlar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilgandan keyin o'z turmushining g'ami yoki kishilarni islomga da'vat qilish ishlari bilanla bo'lib qolmadi. O zatning Madinadagi hayoti musulmonlarning tunji davlati bo'lgan Madina Munawvara shahrini qo'g'dash bilan bir vaqtda muhojirlarning ona vatani bo'lgan Makka Mukarrama shahrini ozod qilish arzusi va tayyorligi bilan o'tganligini, hatto Makkaga berish arzusi uning tushlarigacha kirganligini bilamiz. Laqad sadaqallohu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal harama inshaallohu aminin muhalliqina ru'usakum ve muqassirina la takhafun. Allah peygamberge rast tush ko'rsatdi. Ey peygamber, Allah xolisa sizlar xotirjam bo'lgan, ba'zilaringlar boshlaringlarni tushirgan va ba'zilaringlar qirqigan holda qo'rqmay cho'qim masjidi haramga kirsizlar degan oyatmi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z vatani Makkani qanchalik bek sig'inganligining va uningga kirishga qanchalik taqozo bo'lib ketganligining amaliy ifodalaridan biridir. Ko'pincha vaqtlarda odam o'zi qattiq tashna bo'lgan va isi yodi shuningda bo'lib qolgan narsani tushaydi. Bu xuddi qattiq ushlab ketgan odamning suv ichib yoki suv izlab tush ko'rganiga o'xshash bir ish. İgisi yo'q dava unutilib ketadi. Her qandaq bir davaning putirab turalishi va kechikib bo'lsa-mu natijasini ko'ralishi uchun
dava egalarining fidokorona izchilligi shart bo'lgandek, vatanning ozodligi uchun harakat qilayotganlarning to'xtab qolmasligi va oyog'i uzilib qolmasligi zarur. Shunga davoga ega bo'ladigan avlodlarni yetishtirish nihoyat muhim. Avstraliyani besibgan Angliyalik inglizlar Avstraliyaning asli fuqarolari bo'lgan aborjin millatini qirib tugatib etishni niyat qilgan bo'lsa-mu, ularni qo'g'lab borganda Avstraliyaning issiq balvoqqa joylashgan rayonlarining issig'iga bardoshlik berolmaganlikdan qo'g'lashdan voz kechish sababli Avstraliya fuqarolaridan intayin oz sondagi kishilar hayot qolgan. Avstraliyada yaşaydigan bir do'stimning deyishicha, hozir Avstraliyadagi yerliklarning nisbati bütün Avstraliya nüfusuning %1%ni aran tashkil qildi ekan. Hozirgacha vatanimizdan inglizlarni qo'g'lab chiqaramiz, Avstraliyani ozod qilamiz deydigan birer aborjinning ovozini anglab boqmadik. Chunki ular tugashdi. Ularning tugashi bilan ulardagi ruh va irodami tugashdi. Hech qanday davlat yoki millat aborjinlarga ish og'irtib, ularning davlatini elib berish kerak deb boqmadi. Andalus hozirgi İspaniya o'z vaqtida islom davlatining poytaxti edi. Milodiya 710-yildan 1492 yilgacha islom hokimiyati yurgizilgan, shonliq madaniyatlar yaratilgan, ilm-fan taraqqiy qilgan islom markazi edi. Bütün Avropaliklar bu markazga kelishni va uning madrasasida ilm, ma'rifat o'rganishni orzu qilardi. Padişahlarning, qo'mondonlarning, baylarning bolalar kelib o'qiy olaydi. Ulug'ini o'qiy olaydi, ammo boshqalar kelib o'qiy olmaydi. Bu shonliq islom markazi xristian mustamlakachilar tomonidan ishg'ol qilingandan keyin u joydagi musulmonlar ya xristian dinini qabul qilishga yoki o'lib tugishga ikki ishning biriga majburlangan. Ko'plari o'lib tugagan. Şunun bilan 800 yılga yaqin islom hokimiyati yurgizilgan va islom madaniyat markazlaridan biri bo'lib kelgan Andalus davlati xristian davlatiga, aholisi xristianlarga aylanib qolgan. Bugungi kunda hech qanday bir musulmon davlatining yoki musulmon jamoatining Andalusni qaytarib olamiz deganligini anglab boqmadik. Chunki u unutilib ketdi. İntiqom oldigan, o'z vatanini qaytarib oldigan jonlar o'lib tugidi. Keyinkiler özlerinin derdi bilen kaldı. Yani her qandaq bir davani qildigan davagarlar çıkmasa o unutulup ketidi. Vatan pidakar shaxslarga muhtaç. Men burun Shiroq rivoyati degan mavzuda bir maqola o'qigan. Milodiyadan burungi vaqtlarda İran shohi Iskandar Dara O'rta Osiyodagi saklarga qarshi qo'shin tayyorlab hujum qilib chegara bo'yiga keldi. Saklar hujumga qandaq taqobil turish uchun boshqa turgan paytda Shiroq ismli bir padichi saklarning oqsoqollarining yeniga kelib, o'zining dushmanning hujumini to'sa oladiganligini, agar ular farzandlariga ega chiqsa, o'z jonini fido qilib, vatanni qo'g'dab qoldiganligini bildirdi. Oqsoqollar bunga muvofiq keldi. Andin Shiroq o'zining ikki quliqini va burnini kesib tashlab, Iskandar Daraning qo'shini joylashgan joyga bordi. Ve öz qavmi bo'lgan saklardan intiqom olishga yordam qilishini so'raydi. Iskandar Daraning harbiy qo'mondoni Ranus uning gapiga ishonadi. Andin Shiroq o'zining İran askarlariga yo'l boshlab, saklarning vataniga elib bordiganligini, askarlarning faqat 7 kunlikla oziq-tulik elib olishi kerakligini, uningdan ko'p asla chapa tortib qolganligini aytadi. Ular yo'lga chiqib 7-kuni bo'lganda oziq-tuliklar butunlay tugaydi. Askarlar ochliq va yo'l azobiga qiynalishga boshlaydi. Shu chaqda askar boshlig'i Ranus o'zining aldanganligini va Shiroqdan o'zini nega elib beradiganligini so'raydi. Shiroq shu vaqtida o'zining ulardan intiqom olish uchun akaganligini, vatanni qo'g'daydiganligini aytadi va to'rt tarafning qaysi tarafiga mangsanglar 7 kunlik yo'l yetib bo'lolmaysizlar, hammamiz shahada o'limiz, ammo men hozir shahada o'laman deydi. Ranus achchig'ida Shiroqni shahada qatl qiladi. Qolganlari ochlikdan, susizlikdan asta-asta o'lib tugishidi. O'rta Osiyo, Uyg'ur
va boshqa millatlar bu rivoyatni vatanparvarlikka simbol qilib avloddan avlodga qoldirib kelgan ekan. 19-asrning oxiri Yaponiyalik ikki o'quvchi ayni vaqtdagi dunyoda eng kuchli, eng taraqqiy topgan davlat Angliyaning Oxford universitetiga sanoat fanlarini o'qishga chiqibdi. Ular 1 minut vaqtini zoya qilib digudak berilib o'rganibdi. Bir tin pulni behuda xaylamay sanoatga oid eng yangi qo'llanmalarni, nozik texnikalarga oid chertyuzlarni to'plabdi. Ular Oxford universitetidagi o'qishini tamomlab, ana vatan Yaponiyaga qaytishga jabdunibdi. O'ylamagan yerdan Angliya tamojnisi ularning to'plagan material chertyuzlarini chegaradan elib o'tishga ruxsat qilmabdi. Ularning o'z vatani uchun to'liq zarur bo'lgan bu materiallarni tashlab qaytgisi kelmabdi. İkisi bir maqsadga kelib, mardonalik bilan chek tashlash usulini qo'llanib, biri o'lib biri ölüm yolunu tanlaptı, yana biri ölgücünün qo'rsoq bo'shligini pak-pakiza adalab, ichiga eng zarur materiallarni qashlab qo'yibdi. Ondan munosabat o'rinlarga operatsiyada o'lib ketganda jasadni vatanga olib ota-onasiga topshirmasam bo'lmaydi deb ruxsatni oladi. Shuni bilan paraxodga silib jasadni Yaponiyaga elib ketdi. Alloh taolo haqiqiy mu'minlarga yordam qildi. Qur'on Karimning Niso surasi 141-oyatida "Valay yaj'alullohu lil-kafirina 'alal-mu'minina sabila." Alloh kofirlarga, mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi degan oyat bor. Allama Muhammad Mutawalli Sha'ravi Amerikaning San Fransisko shahriga borganda, sharqshunoslardan biri uningdan "Sizlarning Qur'oninglar haqmi?" deb so'raydi. Sha'ravi "Ha, albatta haq" deb javob berganda, heliqi sharqshunos undaqda Qur'oninglarda Allah kafirlarga, mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi degan turuqliq. Allah nima uchun kafirlarga, sizlarga qarshi yo'l berdi deydi. Ya'ni kafirlarningki sizlarning ustinglarda hukmronlik qilishga qanday Allah yo'l qo'ydi deydi. Sha'ravi unga darhol javob berib, chunki biz musulmon, texi mu'min emas deb javob berdi. Allah Taola'nın yardımına erishish uchun yardımga salohiyatli bo'lish kerak. Mesela bir yerden yardım aldığan adam, aşı yardım birdiğen orundan şartlığı tuşu gerek qo'yamdi. Şu yardımga salohiyatli bo'lish kerak. Bir milletning Allah Taola'nın yardımına salohiyatli bo'lish uchun o'zining ahvolini o'zgartirish shart. Bir milletning o'zgarishi uchun eng oz deganda bir avlod olmishi kerak. İslam terbiye mutaxassislari Allah Taola'nın İsrail avlodini Sina çölüde 40 yıl adashtirayotganligi ve 40 yıldan keyin Yusha alayhissalomning yetakchiligida ularni Baytul Muqaddasga kirishga muvaffaq qilganligini dalil qilib bu yakunni chiqargan. Ya'ni bir avlod eng oz deganda bir avlod olmishi kerak bir millatning o'zgarishi uchun deydi. Yordamga salohiyatlik avlod yetishtirish yo'llari. Yani vatan uchun jinini atashni ikkilanmaydigan, fidokorlik ruhi bilan yetilgan ve Allah Taola'nın yordamiga loyiq bo'lgan yeni bir neslni yetishtirib chiqishda oldi bilan ularni sistemalik o'qitish, iymon va vatanparvarlik ruhi bilan to'yindirish lozim. Bolalarga vatanning qissalarini, ajdodlarning izlarini, qahramonlarning botirliklarini so'zlab berish, o'zimizning diniy aqidamizni, ahlak dasturlarimizni ve qimmat qarashlarimizni Uyg'urcha, Uyg'ur tilida o'rgatish lozim. Bundan başqa o'z millatimizga oid bo'lgan narsalarni va ishlarni qadrlash, maqtash va ularning qimmatli ekanligini so'zlab berish bolalarda o'z millatini va millatining boyliklarini qadrlaydigan, o'z millati bilan faxrlanadigan kayfiyatni yaratadi. Bolalarga o'zimizdan chiqqan Shiroq, Kulshot, Nuzugum, Yetti Qizlarim, Kiparxon, Mayimxon, G'ani Botir, Osmon Botir ve Zeydin Yusuf qatorli qahramonlarimizning qissalarini so'zlab berish, hatto bu qissalarni ko'chirib yozdirish ularni vatanga yaqinlashtirdi va ularda vatanparvarlik ruhini uyg'otdi. Fikr buningdan 10 necha yil ilgari ikkinchi qizimga Shiroq rivoyatini turkcha yozdirgan edim. Yaqinda qizimdan şu rivayetini sorusam, onun mazmununu to'liq aytib beradi. Bundan bildimki,
biz farzandlarimizning nimasiga vatanparvarlik haqida qanchalik ko'p narsalarni kirgizalsak, ularning vatanga bo'lgan bog'lanishi va muhabbati shunchalik kuchli bo'ldi ekan. Mustaqillik aldirg'anga keladigan ish emas. Hammadan aldiraydi. Hammadan shu bugun mustaqil bo'lsa, lekin aldirg'anga kelmaydi. Mustaqillik degan planliq, sistemli holda izchil ishlash, harmay, talmay kurash qilish, avlodlarni shu yo'lda yetishtirish, qilgan emgaklarimning natijasini men ko'rolmasam qandoq bo'ladi demay, natijani avlodlarim ko'rsin, xalqim hur, erkin yashasin, men ularning parlaq kelajagi uchun ishlay deydigan izgu niyat va fidokorlik bilan qo'lga keldi. Shunga bizda vatanning mustaqilligi yo'lidagi jafolarimni Allah natijasini avlodlarim ko'rsa, menga yetarlikdir degan qanoat tiklangan vaqtda biz Alloh taolaning yordamiga loyiq bo'lishimiz mumkin. Odamlar dunyoni o'zgartirdi. Da'vo odamlarni yetishtirish mustaqillikka erishish yo'lida ilinadigan qadamlarning birinchisidir. Chunki odamlar dunyoni o'zgartira oladi. Ular davlatlarning qurilishiga yoki yiqilishiga bevosita ta'sir ko'rsatdi. Vatan davosini to'xtatib qo'ymaslik va texmi yuqori baldaqlarga ko'tarish uchun yangi nasil davo odamlarga bo'lgan ehtiyoj intayin zo'r. Shunga hozirgi vaqtda har bir Uyg'urning qo'lidan keladigan oddiy ammo natijasi katta bo'lgan birdan bir xizmat Allohga bog'langan, o'z vatanini suydigan va uning g'amini yeydigan fidokor, vafodor farzand yetishtirishdir. Osmanlılar davlatini Theodor Herzl ve Immanuel Karasu'dan ibaret 2 nefer Yahudi yıkıtgan deyildi. Paytaxt Abdülhamid degan ko'p qismli filmmi mushu voqealikni ilgari surdi. Theodor Herzl bilan Immanuel Karasu'dan ibaret bu 2 Yahudi İsrailiya davlati qurilishidan yarim asrdan ko'proq vaqt burun yashagan. Ular qurilmoqchi bo'lgan İsrailiya davlatining asosini soldi. Andın davlatni mushu 2 Yahudining irodasiga varislik qilgan Yahudi avlodlari qurib chiqdi. Yahudi davlatiga asos solgan mazkur 2 Yahudi mustaqil Yahudi davlatini ko'rolmadi. Uning bayrog'ini yuzlariga surtalmadi. Ammo ularning avlodlari ko'rdi va butun Yahudilar hur yashash fursatiga ega bo'ldi. Mana bu bizga o'xshash vatansiz qolgan bir millatning yaqinqi zamonda qo'lga keltirgan g'alabasi. Alloh taolo hammamizni g'alabaga erishtirgay, arzu armonlarimizga qalb bo'lg'ay. Amin.